چهار شهر دمس. انا به تمام دست سیرک بولی آتتا گرم بیکن بزار کچه لار تکس لیگه اماما گپ بولیش ممکن مست Евростадан тартылаге 10 мартта жауап беришке харакет кылады. Дан бери бара Евростадан тартылаге мумур айтышке кылажыз. 5 жылдан бери жол курулады буяда. Көрүп турганыңызда теп-текс жол, хамма жай асфальт. Тараккыяты чок кысыда. Шахар. Бу шахардагы эң текс жолдордон биттеси. Мана көрүнүп турганыңызды. Евро стандарттагы жолдор амма жайда. Bu endi faqat mashinalarni oqmasin. Nima edi? Kam buzilib qolmasin deb mashina sozlaydiganlar qiynalmasin deb shunday o'nqir-cho'nqir kolab qo'yibdi ataylab. Bu masakni tep-teks. Ustalarni juda yaxshi ko'radi g'uzor xalqi mashina ustalarini. Bechoralar sifab ketmasin deb mana shunday yo'llar tep-tekis qilib. Ana ko'rib turganda kamaz umuman qimirlamayapti. Nexia'ga mana qarasangiz umuman qimirlayotgan sezmaysiz ham yo'l tekisligidan. Orqa tomon umuman o'tmaydi. Ko'cha ko'chaga gap bo'lishi mumkin emas. Umuman toza havo. Birranta uchayotgan qum zarrasini yoki changni ko'rishingiz mumkin emas. Birinchi, ikkinchi, uchinchi renessansda ham biz mana shunda yashaganmiz. Hozir ham shunda yashaymiz. Endi 5-sida ham shunda yashasak kerak deb o'ylaymiz. Chunki yer yuzi portlab ketmaguncha bu davlat hech qachon o'zgarmaydi. Mana qadimda shunda uylarda Amir Temurning nevaralari yashagan, hozir ham shunda uylarda yashaymiz biz. Kesakdan devordagi mana umalani tushgan oqib mana rivojlanish taraqqiyot butkul paxsa devorlar oralab g'uzor bo'ylab sayohat qilyapmiz g'uzor shahri bu shaharda sho'rtan gaz zavodi joylashgan lekin shahar Las Vegas bo'lyapti. Ko'rinib turganda. Paxsa uylar, ikki tashka domlar. Yo'llar 5 yildan beri yevro remont bo'lib ketgan tep-tekisligidan. Mashinalardan umuman mazza qilib o'tirib kelasiz. Orqasida o'tirishmi, oldida o'tirishmi? Qaysi tomonda o'tirgansiz? Bilmaysiz. Ko'chada hozir odamlar qor buvani o'rniga yo'lchi buvani chaqirayotgan ekan.
qor bu odam o'zi tolgan qolmagan bu ko'chaga hozir. Yo'lchi buvani yordami kerak bo'lib turibdi. Asfalt buvami endi. Ko'chani tekisligidan. Yomg'ir kunlari. Choshdi uchigacha. Loyga botadi mana ro'dam. Yursa.